Mana shu eshitayotgan ovozinglar Tracker 2 ni чулок втулка sini ovozi bo'ladi. Bu mashinani akam salonga borib, mana shu ovoz uchun чулок сбор alishtirgan ekanlar. Yoqolmabdi. Xudo xohlasa, hozir biza quyma rezinkalar qo'yib, o'ziniki plastmassa bo'ladi, bilasizlar. Rezinkalar qo'yib, mana shu ovozlarni ham yo'qotib beramiz. Asosan to'xtab qo'zg'alganda yoki kattaroq бордюр dan o'tganda chiqadi bu ovoz. Shu bilan birgalikda ходовой larni ham qilib beryapmiz. Mana o'zini сайлентблок ini ko'rasizlar. O'ynab ketadi, juda ham слабый bo'ladi. Uni сайлентблок i, mana ko'rasizlar, o'ziniki. Biz bunga kobaltnikidan qo'yib beryapmiz. Kobaltniki ancha прочный roq bo'ladi, ham baquvvat bo'ladi. Xudo xohlasa, mashinadan keyin mashina yumshoq holatda bo'ladi. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismida o'zini prujinalarini ham olib tashlaymiz-da. Mana bu o'zini oltita aylanadigan prujinani olib tashlab, kobalt prujina qo'yib beramiz. Amortizatorlarni ham bittada kobaltnikini qo'yib yuboramiz. Mana shu ishlarni qilsanglar, mashina yumshoq holatda bo'ladi. Shunaqa xizmatlar uchun bemalol o'ziga aloqaga chiqib olib kelsanglar bo'ladi. Pastda murojaat shu nomerlarni ham qoldirib qo'yamiz.